Eng yaqin do'st bilan hech qachon qayergadir nimadir o'rganishga borib bo'lmaydi, repetitor repetitorga. Chunki men bitta o'zim borsam, u yerda dars bo'ladi. Do'stim bilan bordim, yemagan basharasini ko'rib kulgim kelaveradi. U bolani o'qishda xohlayotganini o'zi men uchun kulgili. Ba'zida basharasiga qarab turib, mana yurtimizda yomg'ir yog'mayotgani, mana shu bolani qaysidir gunohlari uchun bo'lyapti deb o'ylayman. To'g'risida 3 yil медga tayyorlandi. Xudoga shukur, kira olmadi, to'g'risi. Yo'q qilib yuborardi insoniyatni yarmini. Ammo 3 yil tayyorlandi, men u bolani tasavvur qila olmadim. Med sohasida stomatolog bo'laman, nevropatolog bo'laman, qaysi yo'nalishda maksimum kinnachi xola bo'lishi mumkin deb o'tirdim-da, to'g'risi duo qilib, meni duoyim deb kira olmadi o'zi. Haligi bola bilan ingliz tiliga ham borganmizda birga. Birinchi darsda o'zida chiqib ketganmiz. Hamma 10 gacha chiroyli sanagan bo'lsa, biz 6 gacha sanab kulib yuborganmiz. Ustoz "Bor, yo'qol, beti yo'la" deb chiqarib yuborgan. Shundan keyin bormay, uydagilar borishyapsanmi, u bu narsa deb berishchi desa, ikkovimiz, uydagilar bilmaydi, birga gaplashib qolardik. "My friend, of course umbrella" desam, u ham "Yes bro, present continuous orange potato" deb. O'shuna deb turaverardik. Ingliz tili ustozni oldida "Qani, gaplashib berishchi" deyishmagunicha uyimizdagilar.